Soipovlarni zurriyodini davomchilariga to'ylar qulluq bo'lsin. Ha. Kesinlar, kesinlar. Sariq, suruq hammamiz bitta urug'. To'ylar qulluq bo'lsin. To'ylar qulluq bo'lsin. Rahmat, sizga ham qulluq bo'lsin. Sizga ham qulluq bo'lsin. Rahmat, boringizga shukur. Xursandmisiz? Xursandmisiz? Men xursandman, siz ham xursandmisiz? Men ham xursandman, siz ham xursandmisiz? Boringizga shukur, sizni to'yingizga kelganimdan men ham xursandman. Kam bo'lmang. Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Qo'rqyapsizlar, bunday olib. Dada bo'laman. To'g'ri qilasiz. Qiynalib nima qilasiz? Kam bo'lmasinlar. Abu Bakrjon janobi oliylari katta bo'lsalar kim bo'ladilar? Harbiy. General bo'ladilar. Tayyormisiz? Ha. Qattiqroq javob bering. Tayyormisiz? Ha. Nimaga tayyorsiz? Harbiy bo'lishga. He. Bo'pti, gap yo'q. Chiroyli bo'lib turamiz. Bitta rasmga olamiz. Undan keyin mana gilonlar solindi. Atroflaringizda multfilm qahramonlari gapali bo'ladi.